Bibi Shopni aziz obunachilar, bir-birini xush klientlari qaranglar. Bizlar uchun eng kalta двойка larimiz ham keldi. Bo'ylari o'rtacha uzunlikda, dumam kalta emas, orqa ildizi bemalol yapadi. Размер lari standart bo'lgan, 48 dan 58 gacha bemalol bo'ladi размер lari. Kilotlari shuni kesalatib ishlangan, keng mo'l, hazrat ikkiyadon jonizni haza bo'zdingana poplin bo'lmiz. Yipini xolancha qisib yozdirib kiyaverasizlar. Enang. Buni narxini Bibi Shopni obunachilari uchun 150 ming so'mdan chiqarganmiz. Yoqalari ham ajoyib. 150 ming so'm. Mana bir 5-6 xira setkasiga ega. Bizani manzil 9 noxiri Bibi Shop deb kelaverasiz. Eng kalta двойка so'rab yurgan akajonlarimiz uchun enang 150 ming so'mdan. Kilotlar ham kesalatib ishlangan. Beyda bor ekan, yaxshiroq bir nimalar. Internetingizni oching, men aytaman. Video 48 dan 58 gacha bemalol bo'ladi размер lari.